Uyda mushuk boqqanim sababli gilamlarimiz juda ham yomon bo'lib ketadi. Ayniqsa zalli gilamni. Philips pilisosi eng oxirgi variantini olgan edim. Unaqa ta'sirini sezmadik, to'g'risini aytsam. $450 xarid qilingan pilisos hali 1,5 yil bo'lmasa mana holatga keldi. Va men o'ylab qoldim, deb $450 yoki undan arzonga pilisos olgandan ko'ra bir marta Robaklin pilisosini olib qutulgan yaxshi deb. Va do-posli holatini qilib ko'rdim. Qizlar, это что-то mushuk boqadiganlar yoki kichkina bolasi borlarga juda ham arziydigan mahsulot ekan. Ham gilamni yuvarkan, ham bitta pilisos qilganda ko'rasizlarmi, men buni soatlab cho'tkalab o'tirardim. Mani xaloskorim ekan bu. Robaklinni voqliroq bilishim kerak edi, men to'g'risini aytsam. Ayniqsa divanlarim yomon bo'lib ketadi, mushuk bosadi, oppoq divanlarimni rasvo qilib tashlashadi, mo'yka qilib yuvaman. Prям yangiday bo'ladi hamma narsam, ham svejiy bo'ladi. Всем советую, обязательно olish kerak ekan bu mahsulotni.